Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Toshkent City deb joylashgan 64 kvadratli kvartiramiz. 2 xona, 3 xona qilingan kirish urushidan boshlab, hozir tushuntirib beraman. Vhodnoy eshigimiz, kirishimiz bilan o'ng qo'limizda встроенный shkaflar qilingan va o'zi plan bo'yicha 2 xona, 3-chi xona bolalar xonasi mana mana shu yerda qo'shilgan. Kirishimiz bilan oshxona bilan zal studiyani qilingan. Bu yerda oshxonamizni ko'rasizlar, hamma mebel texnikalari qo'yilgan. Bu uyimiz tayyor upakovka bo'lib turibdi. Hamma mana mebel texnika jihozlari zalimizda hamma jihozlari mana qo'yilgan. Kelgan zalimizdan bitta katta balkoni bor. Balkonlarimiz ichkaridagi katta dvorga qaragan. Balkonimizning ko'rinishi. Dvor ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa zakriti dvor fontanlari bor bu yerda, zelenoy zonalar chiroyli qilib qo'yilgan. Bu mana qurilayotgan binolar CC'dagi. Balkonimiz ham katta ko'rayotganingizdek. Bu xonamiz bolalar uchun xona, mana mana shunaqa oynali qilib qo'yilgan, ko'rayotganingizdek. Bu yerda ham o'zini jihozlari bilan kelgan, har birta xonamizdan mana klient kontrollari tashlab ketilgan. Bolalar uchun xona, dars qiladigan встроенный shkaflari mana ko'rayotganingizdek qilingan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spanlamiz. Spanlani ham hamma jihozlari bilan ko'rayotganingizdek. Va bu yerda sanuzel, общий sanuzel o'zini dush vayasi bilan bu yerda kirmoshlarimizga qo'yilgan. 64 kvadrat 3 xona qilingan, 2 xonali kvartira 3 xona qilingan. Reklama qilib berdik, joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yaman, mana shu yerda telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan. Real Estate Murod.